Do'stlar, aziz vatandoshlar, sizlarga men Ajon Tursunov. Bugun biz Shayxontohur tumani Samarqand darvoza yaqinidagi kvartirani ko'rsatamiz. Bu yerda Orienter Uch Chinor restorani oldidan kiriladi. Albatta videoda to'liq ko'rsatishga harakat qilaman. Bu biz turgan kvartiramiz. Bir xonali kvartira, 4-etajdan joylashgan panelli domda. 4-etajli domda 4-etajda joylashgan. Bizim kiriş kısmı dostlar. Kırganımızın çap tarafımızda hojatxona joylaştırılıyor. To'g'ri desak mehmonxona. Bu tarafta çap tarafımızda kuhne. Kuhneye kirişten oldun. Biz vannanı koyamız. Bunu vannamız. Kiçkine yine vanna. Uyumuz bir xonali kvartira, iki xona qilingan. Obşi kvadrat maydanı 38 yani 39 kvadratta ibarat bo'lgan kvartira. Bu esa kuxnamiz. Mana kuxnam. Xonadan ko'rib turgan barcha narsasi qo'shib sotiladi do'stlar. Bu yerdan biz hovlini kuzatishimiz mumkin. Bu yerda parkovkalar, detskiy plashadkalar bor. Buni ham men videoda ko'rsatishga harakat qilaman. Mana kuxnim mebellar. Stalyeshchisi, gaz pliti, vetishki hammasi o'rnatilgan, tayyor. Patologimiz plastikdan qilingan. Yuqorida chiroyli kichkina qandil ilingan. Bu yerda esa xavadinik ham bor ekan. Aynan 4-chi qavat bo'lishiga qaramasdan derazalarimizda reshotkalar o'rnatilgan ekan. Eshiklarimiz kanatka. Eshiklarimiz kanatka. Zalga kirishda ikki qanotli eshik ko'ramiz. Mana ikki qanotli eshigimiz do'stlar. Mana zalimiz kattagina, ya'ni где-то 320 ga 520 lar atrofida 16 kvadratdan oshiqroq bo'lgan xonamiz, zal. Bu yerda mana televizorlar hammasi qilingan. Uyimiz to'liq ta'mirlangan, aboylar, patologlar qilingan. Faqatgina bu yerda pol qismi almashmagan ekan. Qolgan hammasi almashgan. Bu yerda konditsioner ham o'rnatilgan. Deraza romlarimiz akva alyuminiy romlarga almashtirilgan. Bu yerda ham aynan reshotkalar o'rnatilgan va kir yoyish uchun ham rolikli dorlar qilingan ekan do'stlar. Endi bu yerda eng oxirgi xonamiz spalni xona bo'lib, ya'ni yotoqxona. Yotoqxonamizni ko'rsak bo'ladi. Bu yer aslida balkon bo'lgan. Mana devorlarimiz polnisi nima deydi? Polnisi plastik qilingan ekan. Yuqori patologimiz ham plastik qilingan. Bu yerda rossiyskiy chugunli batareyani ko'ryapmiz, ya'ni mebellar qo'yilgan ekan. Mana do'stlar, kvartiramiz mana shu ko'rinishda. Albatta kimgadir ma'qul bo'lgan bo'lsa, bemalol ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilib, zudlik bilan sotib olsangiz bo'ladi. Manzilani qaytarib o'taman. Shayxontohur tumani Samarqand darvoza yaqinidagi 4-chi qavatdagi bir xonali kvartira sotiladi. Mo'ljal Uch Chinor restorani oldi. Bu yerda yana aytib o'tish kerak, ikkitadan maktab, ikkitadan bog'cha, poliklinika hammasi mana atrofida joylashtirilgan va yana bir mo'ljalimiz stomatologiya sentr bor ekan. Zudlik o'sha to'g'risidan naprotiv ko'chaga kirib kelasiz. Bu yerda, ya'ni ko'chamiz oldida ko'cha bor, shu ko'cha bo'ylab to'g'ri borsangiz, ya'ni Xalqlar do'stligi saroyi Durushban narodiga chiqsangiz bo'ladi. Do'stlar, biz kvartiramizdan chiqib ketyapmiz. Albatta videoga bitta layk bosib, kommentariy qo'shish kerak. Qoldirim juda ham zo'r joyda joylashgan kvartira. Panelli dom. Lekin mana xonadon egalari yashamasa-da uy juda ham issiq ekan. Bu parkovka qismi, mana kichkina bolalar maydoni bor oldida. Mana shu ko'cha bo'ylab, mana ko'rib turgan ko'cha bo'ylab to'g'ri yursangiz, Durushban narodiga olib chiqadi. Bu mana ko'rib turganimiz plashadkamiz, deski plashadka. Yozda juda ham zo'r bo'ladi, daraxtlari ko'p ekan. Salqingina
Bemalolman hovliga chiqib olib dam olsangiz ham bo'lar ekan. Kichikgina, kichkinagina bolalar maydonchasi do'stlar bu. Bolalar maydonchasi mana domimizning tashqi ko'rinishi. Domimiz tashqi ko'rinishi. Uyimiz Toshkent shahri Shayxon Tohir tumani Samarqand darvozasiga yaqinda joylashgan kvartira, 4-etajda bir xonali kvartira, 2 xona qilingan. Orientir 3 chinor restoranining yonidan kirib kelinadi. 150 metr atrofida. To'g'ri desa, mana shu ko'cha, Ko'rpirga ko'cha bo'ylab yurganimizda stomatologiya joylashgan do'stlar. Albatta uyimiz juda ham shinam, narxi ham yaxshi. Salkam 39 kvadratdan iborat bo'lgan kvartira sotiladi. To'g'ridan to'g'ri uy egasidan olsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Azizjon Tursunov. Uy sotiladi kanali bo'ldi. Ko'chadan kirib keldik. Поверните направо. Мы yonimizdagi restoran, 3 chinor restoran. Doğru da stomatoloji. Restoranı kursatıyoruz. Samarqand darvozasiga chiqish ko'chamiz biz. Shu ko'chada Samarqand darvozasiga kiramiz.